He dada, tezroq bo'ling, bu obyektni bir oyda bitirishimiz kerak. Kuyovim bo'lmaganingda somsaxonaga sous qilardim. Ha, ko'taring, chimchiqni ko'tida yuragingiz bor, kuyov bola. Choy ichmaysizlarmi? Ichamiz. O'zingizga o'xshagan shirin bo'lsa. Mana qizim, suyuq ering boshqa qizlarga gap otyapti. Aloqada bo'lib tursang, keyin nima ish qilganlarini ham tashlaydi. Dada, kazyol bo'lmang. Ey, kuyov bola, metrni bersangizchi, nimani o'lchayapsiz? Diqqat bilan tomosha qiling. Ey, kuyov bola, chiqsangizchi, u Instagramda videolar tugamaydi. Обед qo'yaylik, ovqat olib kelaman. E, rahmat. Har doim mana shunaqa shildir-shildir ovqat qilishadi, qizingizga o'xshab. Ha, sizga o'xshab go'shab kelmasa kerak-da eri. Ha dada, ha ozgina qoldi. Qaynatam bilan ishlayapti-ku. Menga Gentra olib bermoqchi. Moni olib beray, moni. Sal Gentra kaltaroqda, kalta. Limuzin olib beray, uzunroq, manaqa uzunroq. Qani ana sement bilan armatura sotgan sheriging? Ofisda. San armaturani sotgan? E, to'xtab turing, ishtonni ko'tarib olay. Dadasi, yaxshi haydayapmanmi? Вообще zo'r, yorib yuboryapsan. Boshidan boshlaymiz. Qara, shuncha o'rgatdim. Endi o'zing sekin yurib orqaga olib chiqchi. Задний ga yurish uchun erga qo'yishing kerak. E, g'alati-yu, jahlingiz chiqmaydimi axir? San срочно farosating bilan yarashib olgin. Aha, yaxshi. Sekin to'g'riga yuraverasan. Keyin qayerga yuraman? Lokatsiyaga qarab ketsang adashmaysan. Aha. E, nima qilyapsan? Yo'lga qara. A, o'zingiz lokatsiyaga qarab ketdi deysiz-ku, siz yo'lga qarashingiz kerak. A? Sanga havasim keladida, свежий miyang bor. Umuman ishlatilmagan. O shilqim birov xotiniga signal chalishga uyalmaysanmi? Manimcha 15 sekunddan beri yashilda to'xtab turganing uchun chaldi. Man o'zi yaxshi haydayman, siz gapirib chalg'ityapsiz. Ha, bo'pti, jim ketaman. Voy, nimani buring, qatga bosing? Voy, gapiring, o'rgatib keting menga. Voy dod. Так, tushunarli. Pampers to'lib qopti. Olib kelib bersangiz almashtirib beraman. Xo'p, Ha, aytgancha свеча ham olib olinglar. Ey, nima bu? a, mashinaga pampers kerak ekani nechilik taqiladi? 45lik. E bo'ldi. Endi umuman mashina haydamaysan. To'g'risi, mashtimga keldi. Uzr dadasi, lekin man siz o'ylaganchalik hech nimani bilmaydigan ahmoq emasman. Uzr onasi, man seni xafa qilmoqchi emas edim. Ketdingmi? Ha, свеча nima bo'ldi? Ha, mana. Aytgancha buni mashinani qatiga tiqadi.